Hamaga salom do'stlar, bugun Toshkent shahri Chilonzor 4-chi kvartaliga keldik. Ushbu joyda magazinlar bor. Magazinlardan biri ijaraga berilmoqda, ko'rib tursan. Tayyor magazin, mebellar qo'yib qo'yilgan. Narxi arzon, ijaraga beriladi do'stlar. 22 kvadratdan iborat bo'lgan magazinimiz Toshkent shahri Chilonzor tumani 4-chi kvartal. Hozir avvat masjid oldi yoki Bunyodkor stadioni orqasi. Ushbu joy har oyiga 450 dollardan, birinchi oyiga 650 dollar ijara haqi to'laysiz. Mana bu mebellar ko'rib tursa, tayyor mebellar qo'yib qo'yilgan. Salkam 2000 dollar nasib qilingan. Ijara shartnoma qilib, bemalol foydalansangiz bo'ladi. Oldimizda juda ham magazinlar ko'p. Aholi gavjum, mana ko'rib tursan, ro'paramizda ko'p qavatli binolar. Agar yoqsa, mana ekranda nomerlar turibdi, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.